Ikkitalidan ikkita qo'y quramiz. To'rttalidan bitta qo'y quramiz, sotildi. O'zimizni Namangan, Chortoqqa. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, bemalol buyurtma bera olasizlar. Tez va sifatli, o'z vaqtida yetkazib olib borib beramiz. Telefon nomerlarimiz 99 691 91 16. Qo'y qo'ramiz o'z egalariga tushirib berdik. Chortoq 7 maktabni oldiga. Aka, voy, bir minut. Qo'y qo'raga bunday ma'lumot berib, yoqdimi, aka? Bunday klientlarimga bunday o'z tavsiyangizni berib qo'yingchi. Ochilib yopilishlari, tagidagi taxtalari, ha, перегородка lari bunday. Zo'r. Mustahkamligi qalay, aka? Aka qilgan ishimizni ko'rib, Xudo xohlasa, bunga necha kilolik qo'ylar solasiz endi, aka? 120 kilo, 100 kilo qo'ylar bor. Xudo xohlasa, o'zi narxlatni ustida yotmaydi, aka, natija bo'lishi aniq. Og'ilidan misol nima desa bo'ladi? Materiali konteyner material, qo'y bo'ynini qirqib qo'ymaydi, suv paqirlar tushadi, aka, zulflarigacha bor. Materiali o'sha tagidagi taxtalari ham qalinligi 3. Rahmat. Qarag'ay, terak, sosna emas, aka. Rozi bo'lib. Shu qo'ylaringizni ham bir obunachilarga ko'rsatib qo'yay, qanaqa qo'y boqishingizni. Mana qo'ylar. Xudo xohlasa, mana shu qo'ylarni аккуратный biz yasab bergan qo'y. Tog'a, hormang. Qo'ylar zo'ru. Ular yaxshi-yu, kattaga yaxshi emas. Mana endi siz Xudo xohlasa, tog'a, bu bunga o'xshab болото bo'lib yotmaydi endi bu qo'ylar. Buni usti boshi ham top toza turadi. Bemalol so'raganlar bo'lsa, buyurtma beraverasizlar. Tog'a, rozi bo'lasiz, xizmatdamiz. Doimo xizmatdamiz. Pastdagi nomer, pastdagi profildagi bemalol biz bilan bog'lanaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.